Holat bo'lishi mumkin, optik illyuziya. Umuman jarayonda ko'rib olamiz. Xo'sh. Profbox All Stars promotorlik kompaniyasi kecha va markaziy jang ringdagi uchinchi shaxs Sobir Hakimov, xalqaro toifadagi hakam. Aynan u jangni boshqaradi. Erkebulan jeb bilan boshladi, chap qo'lda ham Nikulin kuzatyapti jarayonni. Yana jeb Nikulindan. Erkebulanning zarbalarini ko'ryapsiz. Bunisi havoda qolib ketdi. Xo'sh. Chap qo'l, Erkebulanning zarbasi kuchli chiqdi. Va mana bunday zarbalar e'tibor bering. Erkebulan. Knockdown holati. Xo'sh, yana bitta bo'ldi menimcha. Bo'ldi.